Tuzaganingmi? Yo'q. Voy, Damino, nima gap o'tyapsan? Nima bo'lgan bu qizga? Manimcha bu filialga birinchi marta kelyapsiz, a, aka? Menga ikkita kartochkali pirojki bunga. Bularga bo'lsa to'rtta bozor xonim. Yaxshi ko'radilar. Har kuni uyga kirishdan oldin yegalari keladi. I piyoziga tuz sepib yeyishni yaxshi ko'radilar. Shunga e'tiborliroq bo'larsiz, aka. Bo'ldi, shularni tezlashtirib bering. Hop. Bularga oddiylik yoqadi. Shu tomonini hurmat qilaman. Tushunmadim. Man ham tushunmadim. Hey, to'xta. Ha? Voy, shilqimmisan? Bor yo'lingdan qolma, ha? Tavba qildim. Ichib olganmisan? Nima bo'lgan mana menga? Aka, keyin bitta narsa. Bu qiz kechqurun mягкий игрушка sini quchoqlab uxlashni yaxshi ko'radi. Bo'ldi, стоп. Kim bu bola? Man tanimayman rostdan, Nodir aka, o'lagar tanimayman bu bolani. Mani tanimas ekansiz. Javohirchi? Tushundim man seni. Daminda tushundingmi? Ama san kimsan? Man haqimda shuncha ma'lumot qayerdan bilasan? Yaxshi qiz, o'shaning uchun har xil joyga kundalik daftarchangizni tashlab yuravermang. Endi har doim har xil bolalar bilan kelish ham g'alatida. Man hozir qilgan ishim мужской солидарность deyiladi, hommi? Yaxshi qiz. Ha, Ayucham. Iflos, shuni ham o'qiganmisan? Avay qara. E, toshingni ter. Voy, bunaqa sevgi qo'llaringni boshqasiga qilasan, tushundingmi? Мой кайф заработан потом и кровь.